Narx 270 ming so'mdan. Оптом ga ham, donaga ham. Assalomu alaykum, obunachilarimiz. Bugun 320 lik dasturxonni обзор ini ko'rsatamiz va narxini aytib o'tib ketamiz. Video davomida kuzatib turing. Bu 320 lik dasturxonimiz матовый kadifaga tikilgan. Кружева lar judayam bir chiroyli, yangicha. Ushbu dasturxonlarimiz, xo'p, 320 bo'ladi uzunligi. Ha, yergacha osilib ketgan. Bu 180 lik xontaxta bo'ladi. Judayam bir chiroyli, o'rtalari mana shunaqa kombinatsiya qilingan. Sifat a'lo, yuvib ishlatasiz. Xo'sh, buni bilurni мраморный deydi o'zi aslida. Ha, ba'zi joylarda har xil gap gapirilar ekan bu narsani. O'zi asli bu velur, kadifa, матовый, yaltillamaydi, lekin judayam bir tatli, chiroyli narsa. O'ziga dog' qolmaydi. Sifati a'lo. Dasturxonimiz narxi 270 ming so'mdan. Оптом ga ham, donaga ham bir xil xarid qilishingiz mumkin. Aloqaga chiqsangiz.